Hurmatli kuzatuvchilarimiz, bahor цепочка so'raganlar uchun menda ikki xil variantidan наличие qo'limda bor. Kimgadir bunaqa gulchali variant yoqadi, chunki o'zim tillo bilan shug'ullanganimda mana shu gulchali variantidan sotganman. Brasleti ham juda ham chiroyli. Qo'lda ham turishi, bo'yinda turishi ham juda ham go'zal. Bittalab zargarimiz gullarini nima deydi, qirqib qirqib shunaqangi darajada chiroyli qilib terib chiqishgan. A buni mana qaranglar, bunda shtampda chiqadi. Buni ham zargarimiz shunaqangi mahorat bilan terib qo'yishganki, mana ingichka lazer probada. Bu sharikli, hali yuvilmagan. Bahorimiz kimga qanaqa, kim bu, kimga bu, kimga bu. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Bundan ham komplekt bor, bundan ham komplekt bor. Bemalol zakaz qilishlaring mumkin. Bizda hamma tovarlar наличие da. To'lov qilishingiz bilan доставка larni chiqarib yuboramiz. Xohlaganlar Telegram, xohlagan Instagram va WhatsAppdan ham bemalol murojaat qilishingiz mumkin.